Ko'pchilik xorijda ta'lim olish juda oson deb o'ylashi mumkin, ammo unday emas. Bu yerda ham o'ziga xos qiyinchiliklar bor. Birinchi navbatda til bariyeriga duch kelasiz. Ikkinchidan academic writing deydi. Akademik yozishingiz kerak barcha yozishlaring, matnlaringizni va bu ham to'g'risi hamma uchun emas, juda ham qiyin. Undan tashqari yangi hayot, yangi madaniyat, yangi insonlar, umuman oladigan bo'lsak, ko'p narsalar siz uchun o'zgaradi, ko'p narsalarga ko'nikishingizga to'g'ri keladi. Bilmadim endi sizda qanchalik bu borada tajriba bor. O'ylaymanki tajribangiz juda ham yuqori bo'lishi mumkin. Ammo insonlar bilan muloqot, yangi insonlar bilan tanishish, bu hammasi vaqt talab qiladi, mahorat talab qiladi. O'zimdan kelib chiqadigan bo'lsam, o'zimni juda ham ekstravert inson deb hisoblamayman, lekin juda introvert ham emasman. O'rtada, normal. Shu sababdan bilmadim, yangi insonlar bilan tanishishim juda ham qiyin emas. Juda tez tanishib ketishim mumkin. Lekin tezda do'st bo'lib keta olmayman. Bunisi ham bor. Ob-havoga gap yo'q. Bugun birinchi marotaba mana shu fevral oyida quyoshni ko'ryapmiz, do'stlar. Birinchi marta. Buyuk Britaniya yomg'irlar davlati ekan, yomg'irlar mamlakati. Juda ko'p yomg'ir yog'adi. Istalgan burchagida menimcha shunaqa. Men hozircha faqat ikkita shahar uchun javob bera olaman. Bu video nimadir maqsad uchun olinmayapti. Aslida maqsad ham yo'q. Mashq, texnikani oshirish, nutq madaniyatimizni oshirish, nutqimizni yaxshilash. Mana shuning uchun buni qayergadir joylaymanmi yo'qmi, bu ham variant. So'roq ostida turibdi. Shunchaki yoqyapti hozir. Kim bilandir gaplashish kerak-ku. O't mana sizlar bilan gaplashyapman. G'oyibona. Kayfiyatim yaxshi. O'qishlarim ham yaxshi. Sizda qanaqa desam? Angliyaga kelganingizda birinchi navbatda qiladigan ishingiz parkka borish bo'ladi. Endi o'qishga kelsangiz demoqchiman. Aylanishga kelsangiz va parkka borishdagi birinchi ishingiz mana shu yerda nechta ton qursa bo'lar ekan degan fikr bo'ladi. Juda katta parklar, juda ham katta. Va deyarli hech qanday qurilish obyektini uchratmaysiz. Daraxtlar, maysalar, yugurish, sport bilan shug'ullanish uchun maydonchalar, piknik uchun. Mana shunaqa. Endi ko'rinyaptimi yo'qmi? Mana endi ko'rinyapti. Juda ham katta va juda ham chiroyli. Shuning uchun bilmadim. Balki sizga qanaqa, menga juda ham yoqdi. Kechqurunlari, ertalablari yugurishga chiqib yoki shunchaki aylanishga chiqib hordiq chiqarishingiz mumkin. Juda ham ko'plab insonlar mana bu yerda biz bilan birgalikda sayohat qilib yurishibdi.
Multikulturalizm deydi. Multikulturalizm. Multikulturalizm. Kulturalizm. Multikulturalizm. Multikulturalizm. Kulturalizm. Multikulturalizm. Kulturalizm. Okay. Videoni hajmi juda ham oshib ketadi-yu. Okey. Mana bunaqa juda yaxshi chiqar ekan. Faqat qo'ling og'rib ketadi. iPhone og'ir matoh. Qo'limdagi tayoqcha ham. Bunaqasiga chiroyli chiqadi. Mana bunaqasiga ham chiroyli chiqadi. Bunaqasiga ham. Hammasi test bularni, hammasi test. O'zimni o'zim test qilyapman. O'zimni ustida ishlash uchun o'zim ko'raman faqat menimcha. O'chirib tashlayman. Katta ehtimol bilan. Chunki biror bir fikr aytaman deb chiqqanim yo'q. O'qishdan chiqib park orqalab kelyapman. Park oralab kelyapman. Tilim chuchuk bo'lib qoldi. Chunki 3 ta tilda gaplashyapman. Rus, ingliz, o'zbek. Rus tili bilan kim bilan gaplashyapman? Kim bilan gaplashmayapman? Rus tilida o'qiyman. Ingliz tilida ham o'qiyman. O'zbek tilida gaplashaman, yozaman, fikrlayman. Keyin miyada kasha bo'ladi. Til tushib bo'lib qoladi. Mana shunaqa. Bilmadim, balki boshqalarga normal bo'lar, men uchun normal emas. Men notiq emasman. Qachon notiq bo'lmaganman ham. Men harakat qilganim bilan o'shanida. Yorib harakat qilmaganman. Liv o'tkazolmayman nimagadir. Liv qiladi-yu, liv. Live anavi nima deydi? Lifestyle. Такой o'tirib stream. Men qila olmayman. Asablarim dosh bermaydi. Sabrim chidamaydi. Video olishga oldindan tayyorlanishim kerak. Nimadir gapirishim uchun. Ito yaxshi chiqishi uchun emas. Normalniy, sal eplasa bo'ladigan qilib chiqish uchun ham oldindan tayyorgarlik ko'rishim kerak. Bo'lmasa chiqmaydi, hech nima chiqmaydi. Faqat miyada aylanib yuraveradi. Tilda hech nima qolmaydi. Yugurib ketishdi. Do'stlar. Мои хорошие. Горизонтал, вертикал. Горизонтал olyapman. Да. Videoni gorizontal olyapman. Chunki mana shunaqasi qulay. Narigi chaqasiga ololmayman, narigi taqachasiga. Ololmayman. Mashinalarni ko'rsataymi sizlarga? Ajoyib mashinalar bor. Nafik. Mana mashina emas. Mashina bo'lsa ham ko'rsatmas. Mana bu. Baribir nimadir aytishim kerak-da. Nimadir gapirishim kerak-da. Shu bilan videoni tugatsin. Nima bilan tugatsam?